Ey! Qaror menga. Labbay, xo'jayin. Na, oyliging chiqdi. Rahmat kattakon. Kinga qo'shib berilar ekan. Mana shu sizga ko'proq yarashdi. Ana ikkita futbolka bilan shuni olamiz. Hozir men buni bitta katta razmerini olib kelaman. O'zi sizga yoqdimadi? Ha, yoqdi, bolam. Baraka top, bolam. Nimaga yig'layapsan, bolam? Nevarangizni qarang. O'zi qiynalib pul topsa ham mani xursand qilishga harakat qilyapti. Xursand bo'l, bolam. Manga qilgan yaxshiliklaring farzandingdan qaytyapti. Qiblaga